Mamlakatimiz mustaqilligini mustahkamlash, tinchlik va osoyishtalikni ta'minlashda huquqni muhofaza qiluvchi idoralar asosiy rol o'ynaydi. Mana shunday shodiyona kunlarda Ichki ishlar vazirligi akademiyasiga qabul qilingan kursantlarning qasamyod qabul qilish marosimi bo'lib o'tdi. Ma'lumot o'rinda, yangi o'quv yilida akademiyaga maxsus kasbiy tanlov va yakka tartibdagi suhbatdan muvaffaqiyatli o'tgan 905 nafar yoshlar o'qishga qabul qilindi. Tantanali marosimda sharafli va mas'uliyatli kasbni tanlagan kursantlar ichki ishlar organi xodimining xizmat qasamiyatini qabul qildilar. Vatanimga, O'zbekiston xalqiga sodiq bo'lishga qasamiyat qilaman. Bugun men uchun unutilmas kun va qo'shiloq bayramdir. Sababi O'zbekiston Respublikasining mustaqillik bayrami hamda ichki ishlar Vazirlik Akademiyasining birinchi o'quv kursining xizmat qasamyodini tantanali ravishda qabul qildik. Xizmat qasamyodini qabul qilish biz uchun yuksak sharafdir. Mening kelajakdagi eng oliy maqsadim yetuk malakali, zamon talablariga har tomonlama javob beradigan, mamlakatimizning ishonchi va mehrini qozongan ichki ishlar organlari xodimi bo'lib yetishishdir. Ichki ishlar vazirligi mutasaddilari so'zga chiqib, barcha kursantlarni va ularning ota-onalarini istiqlolimizning 32 yilligi bilan qutlab, soha uchun professional kadrlarni tayyorlash, xodimlarning intellektual va kasbiy salohiyati hamda ruhiy tayyorgarligini oshirish borasida islohotlarga to'xtalib o'tishdi. Shu kuni Jaloliddin Manguberdi nomidagi stipendiyaga sazovor bo'lgan bir guruh a'lochi kursantlarga faxriy yorliqlar topshirildi. Ichki ishlar vazirining Jaloliddin Manguberdi stipendiyasi bilan taqdirlandim bugun. Bu stipendiya avvalambor katta mas'uliyat yuklaydi bizga, vatanimizga, xalqimizga, prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qiladigan fidoi ichki ishlar organi xodimi bo'lib yetishamiz. Ichki ishlar vaziri stipendiyasi faxriy yorlig'i bilan taqdirlandi. Bu biz uchun ham faxr, ham bu borada mas'uliyat ham yuklaydi, chunki bizning kelajakdagi asosiy vazifamiz jinoyatchilikni oldini olish va unga qarshi kurashish sohasi bo'lganligi sababli ham bizga katta bu mas'uliyat yuklaydi. Tadbir yakunida xonandalar tomonidan ona yurtni madh etuvchi kuy qo'shiqlar yangradi. Rustam Rustamov, Avaz Xolmo'minov, Poytaxt.